Sizlarni tabriklaymiz. 22 yillik jurnalist faoliyat sifatida bitta haqiqatni aytmoqchiman, keyin partiyalarga so'z beraman. Ha, saylov boshqacha bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining jurnalistlarga va blogerlarga erkinlik bergani uchun ham saylov qiziq bo'ldi. 90 kun bahs bo'ldi, hamma sirlar ochildi va bugun ham menimcha partiya rahbarlari o'zining munosabatini tabiiy bildirishadi va eshitamiz, kim saylovga natijalarga qanday munosabatda. Marhamat. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi anjuman qatnashchilari, xonimlar va janoblar, mana sizlar bilan birgalikda bugun 22 dekabrda o'tkazilgan saylov natijalarini eshitdik va mana shu jarayonlarga partiya lideri, rahbari sifatida xolis baho beradigan bo'lsak, o'tgan davrda mana shunday bir siyosiy kurashlar jarayoniga O'zbekistonda xalqimizni mana shunday siyosiy ongini ko'tarinki ruhda namoyish etdi. Mana shu saylov jarayonlariga tayyorgarlik va targ'ibot oyliklarida g'oyalar kurashi davom etdi va nomzodlar o'zlarining bir-birlari bilan chiqishi orqali nomzodlar o'rtasida raqobat muhiti bo'ldi va bugun ana shuning natijalarini ko'rdik. Xalqimiz bugun o'zini haqiqiy vakilini saylagan kun deb qarashimiz kerak bo'ladi. Bu jarayonlarni tashkil etishda qabul qilingan mana shu saylov kodeksi to'g'risidagi qonunni nachog'lik oldingi qonunlarimizdan takomillashtirilganligini alohida aytib o'tmoqchiman. Shuning bilan birgalikda mana shu moliyalashtirish masalasida partiyalarga teng imkoniyat berilganligi bugun mana shu o'zining natijasini berdi deb o'ylayman. Hammalaringizni bugungi bayram bilan, ya'ni xalqimiz o'zini haqiqiy noiblarini, vakillarini saylaganligi bilan va ular orqali O'zbekistonni kelajagini yanada yuksaltirishi uchun xizmat qilishi bilan muborakbod etaman. Rahmat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz anjuman qatnashchilari, xonimlar va janoblar. Katta rahmat bizga fursat berganingiz uchun. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi, demak, mana shu saylovlarda teng raqobat asosida kurashdi. Bu kurash natijalari bo'yicha bugun mana natijalar, dastlabki natijalar e'lon qilindi. Men ayrim xulosalarimni aytib o'tmoqchiman. Birinchidan, bu yilgi saylovlar haqiqatan ham yangi saylov kodeksi asosida juda katta raqobat muhiti ostida o'tdi. Bu nafaqat 150 ta qonunchilik palatasiga nomzodlarimiz, balki viloyatlarga tavsiya etilganlar, tuman shaharlarga tavsiya etilgan nomzodlarimiz ham oxirigacha kurashishdi. Mana shu oxirigacha kurashishi biz har kunlik axborot, joyiga borib targ'ibot, tashviqot, chunki xalqimizning ishonchini qozonish va uni oldida o'zini hissasini qo'shish bugungi islohotlarga juda katta ishonch. Shuning uchun men ayrim yangi jihatlarni aytib o'tmoqchiman, G'ulomjon aka. Birinchidan, bu yilgi saylovlarni farqi shunda ko'rdikki, media sohasida juda katta imkoniyat yaratib berildi. Bu ayniqsa partiya liderlarini, nafaqat bu Toshkentdagi, balki viloyatlarda, tumanlarda ham mana shunday ochiq, jonli debatlar tashkil qilingani, turli xil muammolar bu xalqaro press klub doirasida deysizmi, 24-chi kanal doirasida yoki Zarafshon media xolmi yoki alohida matbuot anjumanlarimi, bunaqasi hali biz o'zimizni g'oyalarimizni mana shu katta-katta bir media bilanda ham biz hech qanaqa xorijlikidan kam bo'lmagan holda o'zimizni g'oyalarimizni kurashini va xalqimizgacha yetkazishga harakat qildik. Bu juda katta yordam qildi. Ikkinchidan, katta bir e'tibor qaratildi bu moliyalashtirish tizimi bo'yicha. Bu yil birinchi marta mana shu yangi kodeks bo'yicha o'shani nizomlardan kelib chiqib, nafaqat 150 ta bu qonunchilik palatasi deputatlari uchun ularga mablag' ancha ko'paytirilgani, ya'ni ham o'zini ishonchli vakillarini xizmati uchun 30% gacha mablag' qo'yilgani, umumpartiyaviy tadbirlar uchun qo'yilgani, shu bilan birga viloyatda ishtirok etadiganlar uchun ham tumanda ishtirok
etayotgan deputatlikka nomzodlarimiz uchun ham juda katta miqdorda biz moliyalashtirish mablag'larini berilganligi bu saylovlarga juda katta yordam berdi desek bu ham to'g'ri. Uchinchidan, bu yil 1 marta elektron vositalar yordamida bu narsani kuzatish imkoniyati ham bo'ldi. 60 ta uchastkamizda o'sha kameralarni qo'yilganligi, shu bilan birga yangi saylov kodeksi nuqtai nazaridan elektron ro'yxatlar ham bu juda katta imkoniyat yaratib berdi. Endi press klubda 90 kun davomida reglament qildik. Bugun ham reglament qilamiz, iltimos. Biz jurnalistlar kutib turibdi, biz va'da berdik jurnalistlarga savol. Juda ham yaxshi. Qisqa gapiraman, oxirgi xulosamiz shunday iborat bo'ldiki, biz bu yilgi saylovlarda xalqimizni ishonchini oqlash uchun juda qattiq harakat qildik. Mana shu harakatlar albatta o'zining ijobiy natijasini beryapti. Endi biz oldimizga bundan katta hissa turibdi. Birinchidan, davlatimiz rahbari boshlagan mana shu 3 yil oldin boshlangan ochiqlik siyosatini biz oxirigacha borishimiz kerak. Bu xalqimizga xizmat bilan birga bo'ladi. Biz o'zimizni dasturimizga kirgan barcha saylovchilarimizga bergan va'dalarimizni bajarish uchun bor kuchimizni sarflaymiz. Rahmat. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz birodarlar. Avvalambor, men sizlarni hammalarni O'zbekistonimizda misli ko'rilmagan demokratik o'zgarishlarni yaqqol namoyandasi bo'lgan saylovlar u bo'lib o'tgani bilan tabriklamoqchiman. Biz ilk bor yosh partiya sifatida 1 marta mana shunday saylovlarga qatnashdik, ishtirok etdik va baralla aytishimiz mumkin, hayot sinovidan o'tdik, hayot imtihonidan o'tdik. Chunki 1 marta ekologik partiya O'zbekistonda, nafaqat O'zbekistonda, balki ko'plab mamlakatlarga ibrat bo'ladigan darajada olib borilayotgan siyosatni, ekologik siyosatni ustuvor ekanligini hammamiz guvohi bo'lib turibmiz. Eng asosiysi, O'zbekiston ekologik partiyasi mana 11 oy mobaynida yosh partiyaga bo'lishga qaramasdan raqobatda ham teng adolatda ham teng huquqli ravishda ishtirok etdi va 6709 ta barchasi bo'lib nomzodlarimizni biz hamma tuman, shahar, viloyatlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi va respublika miqyosida qo'ydik va hozirgi kunda dastlabki natijalarga ko'ra biz barcha tumanlar kesimida, viloyatlar kesimida, shaharlar kesimida va respublika kesimida o'z vertikal tuzilmalarimizga ega bo'ldik va vakillik organlarida biz albatta belgilab berilgan, o'zimizga belgilab berilgan saylov oldi dasturimizdagi barcha o'zimizni oldimizga olgan vazifalarni, mas'uliyatni bajarishga va'da beramiz. Rahmat sizlarga. Rahmat, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli saylovchilar, anjuman ishtirokchilari. Albatta, bu juda katta jarayon yakunlandi. Bu mamlakatimizda katta o'zgarishlarni bir bosqichi yaxshi yakunlaganligi bilan mamlakatimizda aholimizni ushbu saylovlarga befarq bo'lmasdan hammalari faol qatnashgani bilan hammamiz tabriklaymiz. Eng asosiysi, siyosiy partiyalar ham bir xil sharoit yaratildi. O'sha efirda deymizmi, ommaviy axborot vositalaridami, bu joyda siyosiy partiyalarga juda katta sharoit yaratilganligi 1 marta bo'ldi. Shuning uchun biz o'ylaymizki, bugungi qilayotgan saylovlarning natijasini yana bitta quvonarli joyi, ayollarimiz 36% saylangani, men o'ylayman, juda katta bir inqilobiy o'zgarish bo'ldi. Ya'ni biz ko'p masalalar qo'yardik ayollarni. Mana bugun yaqqol xalqimizni bugun irodasi. Shuning uchun biz o'ylaymizki, bugungi kundagi erishilgan yutuqlar bizga katta maktab bo'ldi. Ertaga Adolat partiyasi albatta yuqori planga qo'ygan edi. Albatta 22 ta o'ringa yana davom ettiramiz kurashni. Lekin eng asosiysi, bugun Adolat partiyasi hamma saylovchilarimizga, bizga ishonch bildirgan fuqarolarimizga katta minnatdorchilik bildirib, nasib qilsa parlamentda kuchli va haqiqatdan professional deputatlik korpusi yaratishga Adolat partiyasi harakat qiladi. E'tibor uchun rahmat. Marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat. Avvalambor, bu saylov O'zbekistonda tom ma'noda siyosiy muhitni o'zgarganligini yaqqol bir dalil sifatida baholanish kerak. Ochiq gaplashdik. Siyosiy partiyalar o'zaro raqobat ochiq va shaffof bo'ldi. Milliy tiklanish partiyasi jamiyatimizga taklif qilmoqchi bo'lgan takliflarini berdi va hozirgi natijalar shuni ko'rsatayaptiki, xalq parlamentdan yaqqol bir kuchni ajralib chiqishini emas, birgalikda ishlashni talab qilmoqda.
Biz hali saylovni yakunlangan deb hisoblamaymiz. Chunki 22 ta o'rin hali Milliy tiklanish partiyasi uchun o'zini oldiga qo'ygan maqsadga erishishga yaqqol bir imkoniyat sifatida baholanadi. Lekin biz ochiq-oydin bir narsani e'tirof etishimiz kerak. O'zbekistondagi ushbu shaffof o'tgan saylovlar O'zbekistonda hokimiyat shakllanishida xalqni bevosita faol ishtirok etish jarayoni parlamentni, yangi parlamentni qanday faoliyat yuritishi kerakligi haqidagi yaqqol signallarni qabul qilib oldik. Rahmat.